Barchaga assalomu alaykum. Mana bu Nexia kirusini transport vositasining haydovchisi yuk tashish qoidalarini buzgan holda harakatlanmoqda, ya'ni yuklarni bagajga ortgan. Ko'rib turganingizdek, bagaj ochiq, davlat raqam belgisi tepaga ko'tarilgan. Bunday tarzda yuk tashishga yo'l qo'yilmaydi. Hozir haydovchini to'xtatib, profilaktik ishlarni amalga oshiramiz. 053 Nexia, 053 o'ng tomonga saqlang. Ko'prikdan chiqib o'ng tomonga to'xtang. Qarang. Mana bu yerda keltirilyapti, quyidagi shartlarga amal qilinganda yuk tashga yo'l qo'yiladi deyapti, sanab o'tilyapti. Mana bu yerda yozilyapti, qarang. Tashqi yoritish asboblari, gabarit fara chiroqlarini va yorug'lik qaytargichlarini, ro'yxatdan o'tkazilganlik davlat raqam belgilari va taniqlik belgilarini, shuningdek, qo'l bilan beriladigan ishoralarni ko'rishni to'smasa deyapti. Hozir davlat raqam belgisi tepaga ko'tarilgan. Ya'ni bagajni ochgansiz, avtomatik tarzda davlat raqam belgisi bagajga qotirilgan. Tepaga ko'tarilgandan keyin ko'rinmaydi. To'g'rimi? Bunday tarzda tashqi ruxsat berilmaydi. Bartaraf qilamiz, o'zim bunaqa yurmasdim, aka, prosta so'nki ko'pligiga odam to'ladi ichida, shuncha, aka. To'g'ri tushundim, lekin bitta narsani inobatga oling, bu o'zi o'z nomi bilan yengil avtomobil. Yo'lovchilarni tashishga mo'ljallangan, yuklarni mana bunday tashishga, bunchalik ko'p miqdorda ortib tashishga mo'ljallanmagan. Nomi bilan yengil avtomobil. Tushunaman. To'g'rimi? Tushunaman. Qoidaga ro'yxatga o'zimizga yaxshi-ku. To'g'ri. Hozir shu joyni o'zida bartaraf qilsangiz, ogohlantirish beramiz. Keyingi safar bunday tarzda ortmaysiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Donorga qoidalarga rioya qiling. Bo'ldi, aka, sog' bo'ling.